Assalomu alaykum, подписчик лар. Құдай қаласа, бүгінгі видеомыз Кобальт болады енді. 2020 жылы ішлеп шығарылған, достар. Абсолютно родной машина, четкий состоянияда. Я бисмиллахиррахманиррахим. 117 000 километр жүріп тұрыпты. Кондиционер, люкс кондиционер, екінші позиция, достар. Үшінші позицияның рөлдері қойылған екен. Машинамыз шумка, достар. 15-лік диск балалар қойылған. Қаралған машина екен, достар. Арқадан тонировка қойылған, ұрылған. Четкий тұрыпты. Бұл машинамыз 130 миллион деп тұрыпты. 130 миллионнан қайтып сұрайтып береді. Достар, міне, арқалары, көрінішлері. Метаны бар, запаскасы бар ішінде. Ұстаңыз тешкертіріп алады, bemalol, Xudo xohlasa. Бартер, автокредит азырақ етер етмесе, қарашуан тұрамыз деп жатыр. Опа. АБС системалары бар, аккумулятор ачылған, метан ачылмаған жері. Xudo xohlasa, машина автосетте тұрады, шу бірдегіде автосетке келе берсе. 130 миллионнан чырайтып қайтып береміз деп жатыр. Телефонлар 90 420 00 35 рақамы телефон. Қызыққанлар келісіп чырайтып береміз. Нақ бартер асасында сауда ете береміз. Құдай қаласа. Келе бересіздер.